Oyjon, turing keyini sovchilikka borasiz. Men malika bu turni sevib qoldim. Voy dod! Ah! Yomon tushdim, oyi, shotgan qo'yasizmi? O'zi boshimizda bittagina tog'arachamiz bor. Yana nimani boshlading? Hech narsani boshlaganim yo'q. Malika budur, shoh qizini sevib qoldim. Sovchilikka boramiz deyapman. Kecha ajdarxoni minib uchdim deyatuvding. Bugun shohni qiziga uylanaman deyapsan. Bolam, sen to'chni uxlayapsan. Uyg'on bolam, uyg'on. Ustimdan kulurmay, men uxlayotganman yo, aqlim ham joyida. Bo'ldi, sovchilikka borasiz. Men malika budurga uylanaman. Shohni qiziga qanday uylanmoqchisan? O'zi yalanga yo'q bo'lsak, zo'rg'a kunimizni ko'ryapmiz. Ularni sarpa surug'iga bilasanmi? Sandiq-sandiq tillolar jo'natish kerak. Ay, oyi, xavotir olmang, menda zo'r narsa bor. Mana. Ha, zo'r ekan. Hozir choy qo'yaman buni. Ey, to'xta, oyi, iltimos bir marta gapimga quloq soling. Qarab turing, oyi. Oyi, oyi, qo'rqma. Amringizga muntazirman. Men chiroqni quliman. Bu jin chiroqning quli. Xotinning quli deysanmi? Yo'q, chiroqning quli. Tilaginingni Olovuddin. Tilaginingni bajo keltiraman. Bunga 3 ta tilak etish kerak. Bu 3 ta tilagingizni bajarib beradi. To'g'rimi, jin? Yo'q-a? Qani menga bitta ko'k choy damlab kechi. Hozir yes qilamiz. Voy! Qani? Ah, oyi, bitta tilakni uvol qildingiz-ku, ikkita dona tilak qoldi. Qanaqa odamsiz? To'xta. Menga qara. Menicha Munisa Rizayevani to'yda shunday paydo qilib qo'y. Buni sira iloji yo'q. Ularning to'yi o'tib ketdi. Ular hozir asal oyida. Mana. Oyi, tilaklarimni isrof qilib tashlayapsiz. Undan ko'ra malika budurga sarpa surug' jo'natamiz-ku. Jin, bizaga Islom bezolati brilliantidan zo'r-zo'r tillalar brilliantli olib kelib bergin, biz uni quda tarafga jo'natamiz. To'xta. To'yinga shuncha pul olib qo'yganmiz. Islombek zolta brilliantdan hammasini o'pdim deysak bo'ladi. A tilla brilliantlar arzon-ku. Butun xalq puli yetadi. Uni tilak qilib aytib nima qilasan? To'xta. Yaxshi. Mana shu vayinni prosmotrini million qilib ber. Ah, oye, uchinchi tilakni ham rasvo qildingiz-ku.